Yigitlardan ko'ra qizlarni ko'proq buzyapti Instagram, TikTok, YouTube, Telegram, Facebook, internet. Nimaga? Biz degan metani hissiyot ustiga qurganmiz degan. Insonni hissiyoti bilan o'ynashadi ular. Endi ayol kishi hissiyot ustiga qurilgan. Ayol hissiyotdan iborat. Shuning uchun tez yig'laydi, tez kuladi, tez xafa bo'lib qoladi, nozik xilqat, nozik tabiat. Ko'rgan narsasini haqiqat deb o'ylab Ha, qoladi. Yashang. Erkak kishi biroz o'ylab turib, Eng xavfli tomoni. Olaylik, bitta ikkita anu yolg'onda kam er xotin Instagramga blogerlar chiqib olib, ikkita nodon, ahmoq, esi yo'q xotiniga homilador bo'lganligi uchun mashina подарка qilyapti. Yoki sevgan qiziga 300 ta atirgul bilan bitta gelikni kalitini, u hammasi arenda ularda. Olib borib beryapti. Tagiga yozib qo'yibdi bo'lmasa, falonchi gullar do'koni va falonchi avtosalon bilan kollaboratsiya qilingan. Gelik anu avtosalonniki, gullar anu gul magazinniki. Bular rol o'ynab beryapti. Shu narsani yigit bilan qiz qanday ko'radi? Qarang, eksperiment. Juda men nima ko'rib hayratga qoldimda, qarang. Yigit unday qarayapti, "Ha, bo'lmagan gap" deb o'tkazib yuboryapti. Qiz "Voy" deb yig'lab ko'ryapti-da. Qani, menga ham nasib qilsin deb. Ijtimoiy tarmoqlar chiqib keng ommalashgandan keyin qizlarni manhaji, mezoni butun